يا طالب الدنيا تماهل في الطلب لا تحرصن فعمرك الفاني ذهب وازهد فما فوق الثرى مستقبل والموت يأتي فجأة فخذ السبب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين va va ashabihi ajmain alloh vassalamualalloh va taolodan madad so'rab biz allama kitoblarini o'qishda davom etamiz o'tgan darsimizda hayot haqida gapiryotundi u kishi alloh va rasuli sizlarga agar hayot beradigan narsaga chaqirsa javob beringlar degan oyatni shundan olinadigan foydalar haqida aytayotgundik demak alloh va rasulini chaqirgan narsasi insonga mutlaqo hayot ekan insonni hayoti alloh va rasuliga javob berish darajasichalik bo'ladi qanchalik javob bersa shunchalik hayoti bor qanchalik yo'q shunchalik yo'q ho'p shundan aytadilarki val muttarrun ila minal inson ikki xil hayotga muhtoj bo'ladi birinchisi inson foyda va zararni o'rtasini u ajratib bilib olish bilib oladigan va o'ziga foyda bo'lgan narsani zarar bo'lgan narsadan ko'ra inson tanlaydigan bo'ladigan badanini hayoti ya'ni bu badanda hayot bo'lsa inson o'sha bilan foyda zararni o'rtasini ajratadi qachonki insonda mana shu hayot agar kamaysa noqis bo'lsa insonga og'riq va zaiflikdan mana shu noqischalik narsa kelaveradi shuning uchun ham kasal g'amgin va uh, butun g'am qayg'ularga botgan qo'rquvda bo'lgan faqirlik xorlikda bo'lgan kishini hayoti mana bu ushbu narsalardan omonda bo'lgan odamni hayotidan nima past bo'ldi ya'ni uni hayotiday bo'lmadi kasal bo'lgan odamni hayoti bilan sog'lom bo'lgan odamni hayoti bir biridan farqli uni demak bu birinchi hayot bu ya'ni birinchi hayot insonni badaniy hayoti badaniga tegishli bo'lgan hayot ikkinchisi insonni qalbi va ruhini hayotiki mana shu hayot bilan inson haq bilan botilni o'rtasini va adashish bilan to'g'rilikni o'rtasini hidoyat bilan zalolat o'rtasini inson ajratadi shunda inson haqni uni ziddidan keyin ixtiyor qiladi ya'ni uni ziddi botil haqni ziddi ya'ni zalolat zalolatni tashlab haqni ixtiyor qiladi va mana bu hayot insonga foyda bilan zarar o'rtasini ilmlarda ham irodalarda amallarda hammasida foyda bilan zarar o'rtasini ajratishni quvvatini beradi bu narsa insonga foyda bilan zararni o'rtasi ajrata oladigan quvvat beradi shu qalbi o'lib qolgan odam foyda va zararni bilmaydi qaysi ilm foydali qaysi ilm zararli uni bilmaydi uh, va o'shani bilmaganda hayoti o'shani ustiga quriladi keyin butun amali ham boshqasi ham ya'ni hozirgi kundagi odamlarni holati hal shu qanaqa ilmlarni masalan o'ta sharafli deb biladi masalan ingliz tili muallimi bilan arab tili muallimini qo'ysangiz albatta ingliz tilini oyligi bir qancha baland bo'ladi ingliz tilini bilaman degan odam ancha obro'li bo'ladi yani, vaholanki arab tilini bilgan odam qur'on tushunadi u masalan lekin ikkosi nima uchun odamlar buni afzal ko'ryapti chunki bilmaydi ular foydali bilan foydasiz narsani o'rtasi ajrat olmaydi va bu hayot insonga tufiduhu quvvatal iymon iymon quvvatini beradi va iroda quvvatini va haqni yaxshi ko'rish quvvatini beradi ya'ni haqni yaxshi ko'rish haqni iroda qilish va iymon quvvatini beradi va botilni yomon ko'rish botilga g'azab qilish quvvatini beradi bu hayot o'shanda keyin insonni butun nimasi shuuri sezgilari va ajratishlari yaxshi ko'rishi va Uh, uni nafrati mana shu hayotdan oladigan nasibasichalik bo'ladi ya'ni qanchalik ko'p nasiba olgan bo'lsa shunchalik ko'p ajrata oladi botil bilan haqni o'rtasini ajrata oladi xuddiki tirik badan uni sezgisi o'sha foyda bilan alamlantiruvchini o'rtasida ehsosi qanchalik bo'ladi mana masalan odamni oyog'i qachon og'riq sezmay qoladi masala qon aylanmay qolib masalan shakar xastaligi bilan hastalangan kishilarda qon aylanmay qolgandan keyin sezgi nimalari to'xtab qoladi keyin oyog'i og'riq sezmay qoladi nima uchun o'sha joyda hayot to'xtaydi qon aylanish bo'lmagandan keyin o'sha joyda hayot to'xtaydi hayot to'xtagan joyda sezgi to'xtayapti de. demak qalbda agar hayot to'xtasa sezgisi to'xtaydi de. bu sezgi to'xtadi degani foyda bilan zararni o'rtasini ajratish oq qorani o'rtasini ajratish yo'q bo'ladi u odam anan keyin hayoti butun keyin mana shu narsani ustiga qip qizil ya'ni shunchalik ochiqdan ochiq açı botilni ustiga qurilgan bo'ladi faxsh munkar ishlarini yaxshi ko'radigan bo'ladi toat ishlarini eng yaxshi odamlar uni ko'ziga terrorchi bo'lib ko'rinadi eng yomon muttaham odamlar uni ko'ziga islohchi bo'lib ko'rinadi uni huquqini himoya qiluvchi shaxs bo'lib ko'rinadi o'zi aslida hamma tomondan yomon odam bo'ladi u yolg'onchi deysizmi poraxo'r deysizmi o'g'ri deysizmi bosqinchi deysizmi ollohdan qo'rqmaydigan hech bir inson zotini haqqini ado qilmaydigan allohni haqqini ado qilmaydigan bir nusxa uni ko'ziga yaxshi odam bo'lib ko'rinadi nima uchun o'sha qalbi mankus bo'lib qolgan bu qalbi o'lib qolgan odam shu teskari qolgan qalb bo'ladi xuddiki tirik badanni sh ehsosi o'sha foyda va e, bo'ladigan va alamlantiradigan narsalar o'rtasini ajratishi qanchalik tamomiy bo'lgani kabi va bunday tirik odamni foydali bo'lgan narsaga bo'lgan moyilligi va u alamlantiruvchi narsadan qochishi yana nima kattaroq bo'ladi ya'ni insonni sezgisi qanchalik bo'ladi hayotiga qarab turib ya'ni tirikligi qanchalik kuchli bo'lsa shunchalik sezgisi kuchli bo'ladi mana bu badanni hayotichalik xuddiki bu ya'ni badanni hayoti qanchalik bo'lsa uni o'sha quvvati sezgi quvvati ajratish quvvati shunchalik bo'ladi bunisi bo'lsa qalbni hayotichalik bo'ladi ya'ni bunisi degani haq botilni o'rtasini ajratish foyda zararni o'rtasini ajratish bu qalbni hayoti bilan bo'ladi agarda uni hayoti botil bo'lib yo'qqa chiqib ketayotgan bo'lsa uni ajratishi ham yo'q bo'lib ketadi ya'ni ajrata olmaydigan bo'lib qoladi foyda zararni o'rtasini agar unda qanaqadir bir e, ajratish turi bo'lsa ham unda bir quvvat bilan foydalini zararni ustida bir afzal ko'rish quvvati bo'lmaydigan darajada qanaqadir bor ya'ni odam to'la ma'noda masalan zarar foydani ajratmaydi degani emas hech bo'lmasa ovqatni shirini bilan achchig'ini masalan o'rtasini ajratadi yumshoq gilam bilan qattiq gilamni o'rtasini ajratadi uh, ya'ni hayvonlar ajratganchalik yoki okay, hayvonlardan ko'ra yaxshiroq ham bo'ladi ba'zi jihatdan uh, qayerda qaysi narsa borligini masalan supermarketda nima arzonligini biladi u odam falon narsa falon joyda arzon falon narsa falon joyda arzon bozor iqtisodiyoti boshqa bunaqangi narsalardan juda usta bo'lishi ham mumkin ya'ni qanaqadir quvvat bor unda ajratadigan foyda zararni lekin asosiy narsani ajrata olmaydi asosiy o'ziga foyda bo'lgan narsani buni misoli judayam ko'p hayotda masalan qizini ro'molsiz qilib o'g'il bolalar bilan aralash o'qiydigan joyga borib o'qishga qo'yadi nimaga desa bu baxtini topsin deb bu narsa o'sha qalb o'lganligidanda bu inson bu bilmayaptiki haq bilan ya'ni baxt bilan baxtsizlik nimadaligini bilmaydi u baxt degani o'ziga o'xshagan bitta er topib kelishi degani emas bu u bilan baxtli bo'ldi degani emas bu mana shuni tushunmagandan qarang bitta misol bu xato narsaga odam qadam qo'yadi yoki yashash jihatdan ham masalan qayerda yashashi kim bilan do'st bo'lishi farzandlarini qanday o'qitishi qanday tarbiyalash bular hamma hammasi hayoti mana shu qalbidagi inson qalbidagi tushunchadan kelib chiqadiki foyda zararni ajratishdan kelib chiqadi foyda zararni ajratishi qalbni hayotidan qalbni hayoti nimadan bo'lyapti allohni vahiysiga ergashish ergashmasligidan bo'lyapti qancha ergashsa shuncha qalbi tirik bo'ladi xuddiki insonni hayoti qachonki unga farishta ruhni puflaganda bo'lgani kabi alladiva rasululloh bu farishta ollohni elchisi u ya'ni insonni qonida bola shakllanishni boshlagandan keyin to'rt oy bo'lgan to'rt oylik bir yuz yigirma kunlik bo'lgandan keyin unga farishta yuborilib unga ruh puflaydi mana hadisda ibn ibmasud mana yodlagansizlar o'shanda keladi o'shanda paytda ruh puflangandan keyin unga hayot beriladi bolaga o'shandan keyin u odam hisobidagi odam hukmidagi bo'ladi onani qonidagi bola ana o'shanda mana shu ruh puflash bilan tirik bo'lgani kabi bundan oldin bu bola o'liklar jumlasidan to'g'ri masalan bola nechidir kundik bo'lganda o'zi yurak urishni boshlay ekan onasini qonida kichkinagina bir mitticha odam shaklidagi narsa bo'ladi yuragi uradi uni o'sadi masalan qo'l oyoq bosh suyak hamma joyi o'sib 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 buyog'i o'syapti lekin u o'syapti degani uni tirik degani emas bu o'simliklar o'sganday masalan <citoan> bu narsa o'saveradi u qachon u tirik deyiladi qachon tirik deyiladi unga ruh puflangandan keyin bu bir yuz yigirma kun bo'lgandan keyin tirik deyiladi uni ungacha tirik masalan qaysidir ma'noda xuddi aligi o'simliklarni o'sish ma'nosidagi <triuk> tiriklik deyiladida uni lekin haqiqiy inson ma'nosidagi tiriklik bu to'rt oydan keyin bo'lar ekan ungacha o'lik deyiladi xuddi shunday insonni qalbini ham hayoti uni ruhini hayoti ham unga rasul sollallohu alayhi vasallam rasul olloh taolo ki u kishiga tushiradigan ruhdan puflagandan keyin y ruhni yetkazgandan keyin bo'ladi u qaysi ruh u vahiy yani ruhi ya'ni insonga vahiy ruhi kelib qalbga kirsa xuddiki inson tanasiga alloh taolo tarafidan berilgan ruh kirganday qalb tiriladi o'sha paytda vahiy bilan qalb tiriladi a oyatda olloh taolo aytadiki alloh taolo maloikalarni o'zini amridan ruh bilan tushiradi ruh degani vahiy ruh bilan tushiradi degani ya'ni, yani vahini alloh taolo nima deyapti vahiyni ruh deyapti nima uchun tiriltirganligi uchunda bu hayot beradi ala man min ibadihi bu o'zini bandalaridan xohlagan kishisiga Ta alloh taolo tanlagan kishilariga vahiyni tushiradibu ham xuddi shu ma'no bandalaridan xohlagan kishisiga Ta alloh taolo o'zini amridan ruhni keltiradi tushiradi ruh xuddi shu kabi biz ey rasululloh o'z ishimizdan ruhni sizga vahiy qildik ya'ni ruh nima qur'on vahiyni qur'onni alloh taolo ruh deyaptiey ta rasululloh siz kitob nima iymon nima bilmasdingiz lekin biz uni bandalarimizdan xohlagan kishini u bilan hidoyatlaydigan nur qildik dedi mana shu yerda xabar beryaptiki allohni vahiysi ruh va nur ekan ruh va nur ekan ikkalasi bir ma'no ma ma munosib ya'ni ruh badanni tiriltiradi nur qorong'ulikdan yorug'likni ko'rsatadi nur xuddi shunday quron ham insonni qalbini tiriltiradi va zulmot jaholat zulmotlaridan e haqqi botilni o'rtasini ko'rsatadigan nur bu bizga ko'rsatadi <t> demak bu insonni hayoti va insonga hayotini nurlanishi malakiy rasul ya'ni jibril alayhissalom va bashariy rasul yoki rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha nimani vahiyni puflashiga qaratilgan ekan puflashi degani vahiyni olib kelishi deganida endi bu yerda vahiyni olib kelishiga qaratilgan kimgaki Iı, malaki rasulni puflashi unga tekkan bo'lsa rasulni nafqur rasuli bashariy bashariy rasulni puflashi tekkan bo'lsa unga ikkita hayot bo'ladi ya'ni malaki rasul deb onani qonida paytdagi farishtani unga ruh puflashi bu bashariy rasul deb turib rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarga vahiy olib kelishi demak bu ikkosi kelgan odam tirik bo'ladi ham badani tirik ham qalbi tirik odam hisoblanadi kimgaki agarda uh, farishtani pulashi unga kelsayu rasulni yetkazishi vahiysi unga yetib kelmasa qalbiga vahiy kelmasa unga ikkita hayotdan bittasi bo'ladi ikkinchisi ketgan bo'ladi ya'ni badani tirik bo'ladi lekin nima qalbi o'lik bo'ladi o'shaning uchun ham ularni da qabrdagilarga o'xshatgan min ashabil qubur ashabul qubur deganini bir tafsirida qabr ashoblari degani kofirlarni qabrga o'xshatgan chunki qabr o'zini ichida o'likni ushlab turgani kabi kofirni jasadi ichida o'lik qalbni ushlab turibdi degani de, bamisoli qabr ya'ni kofir odamni jasadi bamisoli nima qabrki uni ichida o'ligi bor u o'lik degani qalb o'lgan qalb qola <coughs> <laughs> ta alloh taolo aytadiki o'zi avvalda o'lik bo'lib keyin biz uni tiriltirgan odam ya'ni bu degani maytan degani o'lik degani vahiy yo'q paytida vahiy yo'q paytida keyin unga vahiy berib vahiy nuri bilan nurlanib vahiyni hayoti bilan hayotlangan odam va jaalna lahu nuron va biz unga nur bergan bo'lsak u bilan odamlar o'rtasida bemalol yuradigan nur bergan odam zulmotlar ichida qolib undan chiqolmaydigan bo'lgan odamday bo'ladimi ya'ni amo bilan ko'zi ko'radigan bilan ko'zi ko'rmaydigan odam teng bo'ladimi mayyit bilan tirik bir xil bo'ladimi zulmat bilan nur bir xil bo'ladimi yo'q hech qachon birlar bir xil bo'lmaydi bu misoli mo'min ollohni vahiysiga javob bergan mo'min bilan kofirni misoli bu kofir odam xuddi mana shunday molday yashaydi hayvonday yeydi ichadi lekin hech narsani farqiga bormaydi yeb ichib o'lib ketaveradi yeb ichib keyin nariyog'iga borgandan keyin hali oxiratda uni nima bo'ladi mana e, bu narsani hech ham o'ylab o'tirmaydi alloh taolo mana shu yerda hozir unga nur bilan hayot o'rtasini jamlayapti mo'min odamda ham nur bor ham nima hayot borxuddiki ollohni kitobidan ki yuz o'girgan odamga o'lik o'lim bilan zulmatni o'rtasini jamlagani kabi u odam ham o'lik ham zulmatda o'zi o'lik bo'lgan odam ham zulmatda bo'lsa u nima qila oladi hech qanday yo'l topa olmaydi ibn abbos va jamiki mufassirlar hamma mufassirlar aytishganki aumankana maytan degani kana kafiron deganin u adashib kofir bo'lib yurgan odam edida keyin biz uni hidoyatladik masalan umar roziyallohu anhu kofir edi bir paytlar to'g'rimi kofir alloh taolo u kishiga hidoyatladi ilhomlantirdi qalbiga qanday nur berdi mulham odam bo'ldi bir qancha joylarda u kishi bilan og'zidan chiqqan gapday qur'on nozil bo'ldi qanday degan bo'lsa o'shanday bir qancha muvaffaqiyati umar deyiladi bir qancha nima mana shu şu holatga shunday nurga qanday yetishib keldi u kishi qisqa vaqt ichida de bunday shaxs dunyo ko'rmagan shaxs bunday shaxsni ya'ni rasulullohdan keyin masalan abu bakr bo'lsa keyingi shaxs undan keyingi umar yer kurrasi bunaqangi shaxsni ya'ni payg'ambarlar xorij payg'ambarlardan tashqari bunaqangi odamni ko'rmaganda qanday shu holatga yetishdi bu odam oddiy odam edi butlarga sajda sanamlarga ibodat qilib yuradigan yani, odam edi hatto o'zlari ham aytadiku bir kuni safarda ketishda bir ibodat qilgim kelib ketdi yaxshiroq tosh izladim ibodat qilaman deb topolmadim keyin to'rvomdan xurmolarni olib chiqdimda bir biriga yopishtirib e, bitta butcha yasadimda keyin o'shanga sajda qilib ibodat qilib oldim keyin dam olib o'tirib turib haligi xurmoni yeb qo'yibman degan keyin qarasam o'zimni ibodat qilgan ilohimni o'zim yeb qo'yibman dumalab kulganman degan qilgan ishimga degan ana shunday odam qanday endi olloh unga nur berib umarul faruq bo'lib qanday holatga chiqdi hatto rasululloh aytganlar mendan keyin abu bakr va umarga ergashinglar deganlar deganlarbadi abu va umar mendan keyin mana shu ikkita shaxsga ergashinglar abu bakr bilan umarga ergashinglar rasululloh bu shunchalik tazka berdilarki bular muvaffaq odamligidan bular to'liq shariatni maqsadlarini tushungan qur'oni sunnat ko'zaynagi bilan qaraydigan voqealar kelgan paytda shundoq şey o'sha olloh taoloni e, nuri bilan qaraydigan odamga aylandi nima uchun nur berildida de, bularga mana bu, yani bu bilan abu jahlni farqi bormi hatto ikkalasi ham bir xil ko'rinishda işte bo'lganligi uchun ham rasululloh duo qilgan ekanlar ey olloh ikkita umardan bittasi bilan o'zingni diningni aziz qilgin ollohial islam o'zingga ikkita umarni qaysi suyukliroq bo'lsa o'sha bilan islomni aziz qilgin deb duo qiluvdilar umar ibn hattob islomga kirdi abu jahlni ham oti umar edi u qanday holatda mana nimada badrda musulmonlarga qarshi urushib o'ldi u odam e, ikkalasi bir xil ko'rinishdagi odamni lekin ana bu abu jahl qayerda qoldiyu umar qayerda qoldi qanday bo'ldi mana bu nima bilan bo'ldi nur bilan demak biz hozir tirik odamlar istasak agar odamlar ichida tirik odam bo'lsin desangiz vahiyni tushunadigan odamni ko'paytirish kerak vahiyni qabul qilgan odam bo'lishi kerak ana shu odam tirik odam bo'ladi qolgan odam bo'layotgan bo'lsa u nomiga tirik ovqat yeydigan bozorlarda narxlarni qimmat bo'lishiga sababchi bo'ladigan to'da bo'ladi undan boshqalari degani ya'ni biz odamlar ichida u bilan yuradigan unga nur qilib berdik degani bir qancha ishlarni o'z ichiga oladi birinchidan u odamlar ichida nur bilan yuradi degani odamlar bo'lsa zulmatda yuradi degani ya'ni odamlar zulmatda bo'lgan paytda atrof to'la jaholat bu odam bo'lsa o'zi hidoyatda yuradi yeydigan luqmasiga e'tibor beradi yashash turishiga muomalalariga e'tibor beradi u hamma shuni yeb yotibdiku deb yeb ketavermaydi hamma hamma odam hozir shunday qiladi hozir hech unaqa narsa yo'q halol narsa yo'q yoki go'sht go'sht shu meskombinatni go'shtidan yeymiz hamma shundan yeydi qassob yo'q bu yerda hech qanday qassob topolmaysan bu yerda deydigan masalan xitoyga borsa shuda shunday najosatni o'rtasiga tushgan bo'ladi odam o'sha odamni yurish turishini ko'ring ana endi xitoyda izlab yuradi nur izlab yuradi bu odam qayerda halol taom bor ekan o'shani topib yeydi qayerda bir pokizaroq yotishga joy bor ekan o'sha joyda izlaydi birorta bir masjid bormikan birorta bir solih odam bormikan deb odamlar o'rtasida bunday tepadan kuzatib o'tirsangiz shuncha zulmotni ichida bu odam nur bilan yurgan bo'ladi mana bu odam qayerda bo'lsa xitoyda bo'ladimi yoki g'arbda bo'ladimi har qanday odamlar adashib yurgan holatda bo'lsin bu odam nur ichida bo'ladi buni misoli bilan odamlarni misoli xuddiki bir qavmni misoliga o'xshaydiki ustilariga qorong'ulik zulmati hammasiga tushgan odamlar hammasi ergashib yo'ldan topolmay adashib ketgan va yana boshqa bir odamda unda bilan yo'lda yuradigan nuri bor va bu haligi zulmatlarni ko'ra oladi va unda inson ehtiyot bo'lishi kerak bo'lgan tikanlarmi zararlarni ko'ra oladi xuddi qo'lida panari bor bo'lgan odamdek yoki bo'lmasa aytaylik e e bir xaritasi bor odam odamlar hammasi o'sha hech nanda xarita yo'q qo'lda tentirab to'da odam ketyapti bir joyga qarab qayeqqa borayotganini o'zi ham bilmaydi bu odamni qo'lida xaritasi bor xaritaga qaragan odam mana hozir oldimizda tog' bor tog'ni nariyog'iga o'tsak masalan o'rmon bor ekan mana bu yoqda bitta qishloq bor ekan mana bu yerda suv bor mana bu yerda bu bor bu bor deb bunday de xaritadan qaragan odam hayot u uchun nurli bo'ladi ko'rinadi hayot xaritasi mana shu qur'on vahiy bizga hayot xaritasi mana shusi bo'lmagan odam zulmatda yashaydi halol harom degan narsani bilmaydi farqiga ham bormaydi ikkinchisi yana ikkinchi foyda bu odam odamlar ichida o'zini nuri bilan yuradi ular bo'lsa undan o'sha nurga mu muhtoj bo'lganlari uchun bo'lganliklari uchun undan nuridan olib turadi odamlar yani b misoli olim odam bir jamiyat ichida yashasa o'sha odamni odamlarga foydasi tigyadi halol haromni o'rgatadi voy mana buni qilmagin sen mana buni qilgin deydi kimdir cahide, adamde, ose, bir narsa so'raydi u odam mutlaqo baraka bo'ladi turgan joyida odamlar uchun baraka bo'ladi uni farzandlaridan boshqalarni farzandlari namuna oladi bu odamni o'zi bitta qishloqda bir olim kishi bo'lsa o'sha qishloq tamomiyla o'zgaradi o'sha olimni nimasi ilmi bilan uni ta'siri bilan o'sha qishloq kerak bo'lsa shahar o'zgarib ketadi bitta olimni harakati bilan mana nur. Man, bu narsa nur o'shani nuridan qolgan odamlar ham nurlanyapti xuddiki misol o'sha safarda ketishda yigirmata odam hech kimda fanar yo'q bitta bir kishida fonar bo'lsa yoritadigan chirog'i u ketaveradi qolgan odamlar o'shani orqasidan sekin sekin ketaveradi uchalik ko'rmasa ham lekin o'shani ko'rib turgani o'zi yetadi mana bu odam nurli odamni orqasidan ketyapmiz deydi maqsadga u borgan joyga bular ham boradi mana shunday tushunish ham mumkin uchinchisi bu odam qiyomat kunida sirot ustida nur bilan yuradi degani bu ham shu ma'nodan ya'ni shu dunyodagi qancha nuringizga qarab qiyomatda sirot ustidagi nur shunchalik bo'ladi agarda shirk ahli nifoq ahli o'zlarini shirk va nifoqlarini zulmotlarida qoladigan bo'lsa bu odam nur bilan yuradi bu ahli sunna va jamoa aqidasida bor bo'lgan narsa qiyomat kunida zulmatda odamlar zulmatda qolishi ya'ni bu alloh taolo qur'onda bu, bu narsani odamlarga bayon qildi ular zulmatda bo'lgan paytda olloh mo'minlarga nur beradi va ularni ichlarida munofiqlarga ham hammaga o'zini amalichalik kimnidi nuri oxirigacha bo'lgan joyda yoritadi kimnidir Kim nuri pastroq pastroq kimnikidir shu barmog'ini uchchalik shunchalik joyda yoritadi qorong'u zulmatda qarab imaylab paypaslab haligi kichkina nurcha bilan qarab sirot ko'prigkidan o'tish kerak uni uzunligini olloh biladi nechi ming yilda o'tadi endi olloh biladi uni kimdir yashin tezligida o'tib ketadi o'shanday paytda o'sha nur bilan yurgan paytida buyoqda munofiqlarni nurlari qanchadir yurgandan keyin o'chib qoladi keyin orqaga qaytinglar nur bor deyiladi orqaga qaytsa mo'minlar bilan o'rtalarida devor to'sib qoladi keyin mana bu ham ma'no ham muxtamal ya'ni bor bo'lgan ma'no hopoyatni ikkinchi yarmidagi olloh aytgan so'z alloh taolo odam bilan uni qalbini o'rtasini to'sib qo'yadi degan oyatni qanday tushunamiz bu oyatdagi mashhur aytilgan gap shuki alloh taolo mo'min bilan kufr o'rtasini to'sib qo'yadi ya'ni kofir bilan iymon o'rtasini to'sib qo'yadi degani ya'ni kofir bilan iymon o'rtasini chunki iymon bilan kufrni joyi qayer qalb kishi bilan qalbini o'rtasini to'sadi degani mo'min odam qalbidagi kufr bo'layotgan bo'lsa o'sha kufrni to'sib alloh taolo yo'qotib yuboradi yoki aksincha kofir bilan iymonni o'rtasini to'sib qo'yadi va toat ahli bilan masiyat ahlini o'rtasini to'sadi va masiyat ahli bilan toat ahlini o'rtasini to'sadi mana bu ibn abbos va jumhur mufassirlarni so'zlari bilan ya'ni kishi bilan qalbini o'rtasini to'sadi degani ho'p hmm. oyatda boshqa gaplar ham bor ma'nosi shu deyilganki alloh subhanava taolo insonni qalbiga yaqin allohga birorta bir maxfiy narsa maxfiy bo'lib qolmaydi olloh inson bilan uni qalbini o'rtasida ya'ni bu deganiki inson bilan qalbini o'rtasida degani inson qalbiga olloh orqali yetib boradi degani olloh orqali yetib boradi masalan insonni o'zini ichida qalbida shunaqangi sir asrorlar borki odamni o'zi ham bilmaydi masalan bir odamni qalbida bir bir, bir muhabbat bormi yoki bo'lmasa bir nafrat bormi uni o'zi no ham bilmaydi odam keyinchalik chiqqandan keyin biladi o'sha meni qalbimda bor ekan deydi ana bu narsani olloh biladi o'sha inson o'sha qalbidagi sirlarni sirlarini olloh biladi odamni o'zi da bilmasdan turib ham olloh biladi ya'ni bu ma'nosini chuqurlashtirib o'ylab ko'rsangiz hamma ma'no muxtamad o'zi vohidiy buni qotadadan zikr qilib keltirgan go'yoki bu Uh, ya'ni oyatni mazmuniga mosroq degan yani mazmun, shu gap ya'ni qalbni bilan inson bilan o'zini qalbini o'rtasini olloh to'sib qo'yadi degani mazmun oyatni shu hozirgi umumiy mavzusiga munosibroq chunki istijobatni aslisi qalb bilan bo'ladi chunki oyat nima haqida ketyapti gap yaladina amanu ustajibu illahi rasul ya'ni olloh va rasuliga javob beringlar deyaptimi javob berish nima bilan bo'ladi birinchi qalb bilan bo'ladi ya'ni qalb agar javob bermasdan turib badan bilan javob berish foyda bermaydi chunki alloh subhanauva taolo banda bilan qalbini o'rtasida bo'ladio'shanda olloh biladiki bu odamni qalbi javob berdimi va bu narsa vya'ni bu qalbi mana shu narsani yashirib turibdimi yo uni xilofini yashirib turibdimi zalika degani ya'ni javob berishdi alloh taologa javob berishni yashirib turibdimi qalbi yoki <laughs> uni xilofini yashirib turibdimi ya'ni iymonni yashiribdimi qalbida iymon bormi yoki <laughs> qalbida nifoq bormi <laughs> olloh biladi degani bu ham ma'no muhtamad birinchi gapga ko'ra <laughs> munosabat vaji shundaki istijobatga munosabatligi annakum i y agar <laughs> sizlar olloh va rasuliga javob berishdan agar og'irlashib olsanglar <laughs> dankasalik qilsalaring va abuto anha bu javob berishdan agar <laughs> suskashlik qilsalaring hech qachon xotirjam bo'lmanglarki alloh taolo sizlar <laughs> bilan qalblaringni o'rtasini <laughs> to'sib qo'yadi degani ya'ni agar <laughs> inson alloh va rasulini aytganini qilmasa qalbi qorayib qalbi to'silib qoladi bu ma'no muhtamal narsa kim agar bitta jumaga bormasa uni qalbiga bitta qora nuqta qo'yiladi ikkita jumaga bormasa nuqta kattaradi borib borib qalbi qopqora bo'lib qoladi u odamni yoki haqni bilib turib agar haqni bilib turib uni olmasa qalbi qorayishi boshlanadi qalbni qotishi boshlanadi xuddi haligi jigar qotibdi deydiku o'sha jigar qotganday qalbni qotishi bu inson haqni bilib turib olmasligi bo'ladi qanchalik bo'lsa shunchalik kattarib qotib boraveradi keyin keyin qarasangiz toshday qalbga aylanadi umuman diydasi qotib ketgan bir maraz bo'lgan inson paydo bo'ladi ana shundan keyin sizlarga istijobat bermay nima mumkin bo'lmay qoladi ya'ni mana shundan keyin sizlarga istijobatga alloh taolo imkon bermay qo'yadi keyin sharoit qilib bermay qo'yadi nima uchun sizlar haq ochiq ochiqb' ravshan bo'lgandan keyin uni tark qilish qilganliklaringga uqubat bo'lishligi uchun ya'ni bu haqda ilohiy sunnat darslarimizda juda uzun gapirganmizda alloh subhanava taolo odamni nima uchun adashtiradi o'shanda aytilgan ma'nolar shu ediki agarda inson haqni bilib turib olmasa olloh uni adashtirib yuboradi keyin agar haqni bilib turib olmasa shuning uchun alloh taolo mana nuh alayhissalomni qavmi haqida aytdiku ya nuh nuhqavmingdan iymon keltirganlardan tashqari endi hech kim iymon kelmaydi dedi olloh biladi bu olloh inson bilan qalbini o'rtasini to'sishligini bitta dalili bu ham olloh biladiki bular iymon kelmaydi nima uchun ular ko'rdi bildi tanidi nuh alayhissalomni yaxshi bildi payg'ambarligini aniq bildi ular aniq bilib turib ergashmaslikka bir biriga vasiyat qilib oldiki bo'ldi kelishdik nuhga ergashmaymiz b farzandlarimizni ham ehtiyot bo'laylik o'sha nuhni qo'liga tushib qolmasin aynib ketmasin deb bir birlariga vasiyat qilib farzandlariga vasiyat qilib farzandlari ozroq aqlga ensa olib kelib nuhni oldiga olib kelib bolam mana bu nuh degani bo'ladi aynigan odam bu sen bizdan keyin ergashib qo'yma mana shun esingni chiqarma deb nuh alayhissalom bilan tanishtirib ketardi shuning uchun nuh alayhissalom duolarida ular tuqqan bolasi ham kofir pojir bo'ladi barisini bitta qoldirmay yo'qqa hammasini deb nuh alayhissalom badduo qildilar ya'ni olloh biladi iymon keltirmaydigan ki odam mana shu narsa allohni sunnati ekan shuning uchun ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'lgan narsa nima inson bir narsani bilmay qilmay yurishi bilmasdan ma'siyatda yurishi boshqa bilib turib ongli ravishda o'shanda davom etish boshqa mana bu narsa juda ham qo'rqinchli narsa bu bilib turib inson haqni bilib o'shani ko'rdi bildi haqligini lekin nimanidir o'ylab mansabinimi yoki boyligini ketib qolmasligini o'ylab yoki o'zini havoyi nafsidan kelib chiqib oldin aytib qo'ygan gapiga teskari gap gapirganday yoki o'zini shogirdiga qandaydir bir past ketganday bo'lib qolib masalan oldin bu ustoz xato qilib yurgan ekan shogirdi to'g'ri qilib yurgan ekan degan narsani eshitishni xohlamaydimi yoki o'zi butun odamlarni ichida katta bir martabali olimga aylanib qolganda endi chiqqan talabachalar aytgan narsaga buniki teskari kelsa o'zinikini keyin bildiki ularniki haqligini dalilga u to'g'riligini o'shanda ham turib oladi odam mana bu narsa nimaga olib keladi qosvatul qalbga olib keladi qalbni qotishiga olib keladi olloh asrasin bu yomon dard bu aynan shu olloh banda bilan qalbini o'rtasini to'sib qo'yadi deganiga munosib keladi bu xuddiki alloh taolo mana buni aytganday qarang oyat qanday mos kelyapti biz ularni qalblarini ko'zlarini teskari qilib qo'yamiz xuddi birinchi marta iymon keltirmagandek ya'ni inson iymon keltirmagan bo'lib kofir bo'lib yurgan paytida hech narsa bilmay yurgan paytida qanday nol bo'lganu keyin rasululloh kelgandan keyin rasulullohga ke iymon keltirib rasulullohga ergashib ke nurni ko'rib mo'minlarni holati har kuni vaqt namozni birga o'qiydi har kuni nimadir gapirib beradi shunchalik ziyoda bo'lib ketadigan bir joyda inson haqqa ergashishni xohlamay qo'yib mana munofiqlar aytilyaptida de bu yerda o'sha rasulullohga ergashishni xohlamay qolgan odamlarni qalbini shunday teskari qilib qo'yamizki xuddi birinchi kun qanday bo'lgan bo'lsa o'sha nol nuqtaga qaytib qoladi bu narsani ya'ni ahli bidat bo'lgan odamlarda biz yashab ko'rdik shu narsani ahli bid'at bo'lgan odam haqqa ergashmaydigan odam uzoq yillar dars o'qib dars o'qitib yursa ham bir johil avom odamga o'xshab qolganligini ko'rasiz johil avom odamda xuddiki bir endi islomga kirgan odam ham e tahsir a bu shirkku bu a bu mumkinmasku bu ollohdan boshqaga duo qilishemasmi bu desa yo'q bu yerda boshqa gaplar ham bor sizlar bilmagan degan gaplarni gapirib turgan odam mana bu yerdagi endi islomga kirib endi bir namoz boshlagan odamchalik bir ahli ishlamay qolganligini ko'rasiz bu ayni shu oyatki biz ularni qalblarini ko'zlarini teskari qilib qo'yamiz ko'zi teskari bo'lib qolganligi haq bo'lgan narsani ko'ra olmaydi haq kitoblarni o'qimaydi u qayta botil kitoblarni o'qiydi ichida birorta bir, bir qololloh qolir rasul bo'lmagan kitoblarni o'qiydi ilmi kalom deb turib umrini ilmi kalomga ishlatadi bittasi besh yil ilmi kalom o'qibdi besh yil ilmi kalom o'qib o'sha odamni o'zi aytib berganda bizga undan ko'ra afsus o'sha besh yilimga ingliz tili o'qiganimda dunyoyimga ge foydasi bor ekan shundan o'rniga ilmi kalom degan narsani o'qib bu ilmi kalom degan narsa bir balo odamlarni qanchalik joylarga tushirmadi bu bu nima uchun inson mana shunday narsalarga ro'para bo'lib qoladi ilmi kalom yoki o'sha ilmi kalomga o'qigan bir do'stlar orttirib o'sha jamoatga qo'shilib qolib inson o'zi bilib bilmasdan o'shani ichiga kirib ketib qoladi umri shuni bilan o'tadi keyin nima uchun qur'oni sunnadan uzoqlashib o'sha holatga ketadi sababi nima sababi buni sababi o'sha ular haqni ko'rib haqni ko'rib bilgandan keyin ergashmaganliklari bo'ladi bu olloh taolo xuddi hozir avvalgi oyatda bu ham yoki kishi bilan qalbini o'rtasini olloh to'sib qo'yadi hidoyatdan to'sib qo'yadi mana bu ham ayni shunday ma'no ular o'zlari toyib ketuvdi olloh ularni toydirib yubordi agar ular hidoyatga qarab intilganda edi olloh ularni qo'llaridan tortardi hidoyatga qarab hidoyatni ularni oldiga olib borardi ularni hidoyatni oldiga olib kelar edi hidoyatlardi olloh lekin nima uchun ularni adashtirdi sababi falamma falamau ular o'zlari toyib ketdi shu tomonga qarab nima uchundir mansab uchun yoki pul uchun obro'y martaba ko'ziga bir fitna bo'lib bir narsalar ko'rinadi yo hozir buni aytsang deydi seni odamlar qo'ymaydi deydi buni aytsang hozir to'g'ri kelmaydi deydi u haq bo'lgan narsa odamlarga to'g'ri keladi hozir qo'yadi qo'ymaydi degan ko'zsaynak bilan qaralimaydi u odamlar sizni talab urib tashlashi yoki qo'ymay sizni yurtingizdan chiqarib haydab yuborishi u şey. ikkinchi masala u birinchi masala haqqa qaragan paytda olloh nimani yaxshi ko'radi olloh bizdan nimani iroda qilib turibdi o'sha jihatdan qarashi kerak odam ana o'shandan keyin keyin voqega endi qanday buni tadbiq qilamiz nimaga qodirmiz nima qila olamiz qila olmaymiz a bu boshqa masala keyin haqni qabul qilishda bu ko'zoynak bilan qarash boshqa ana bu ko'z bilan qarash farqli bir biridan <falemma coughs> bima min uh, ular oldinda oldindan yolg'onga chiqarganliklari sababidan iymon keltiradigan holatda bo'lmadi mana bu Man qarang famakanuminu bu natija bu iymon keltirmaydigan bo'lib qoldi ular iymon keltirmaydigan ishonmaydigan ha nima desa a desa b deydigan teskarisini gapiradigan bo'lib qoldi ba'zilardan eshitganmiz palonchi nima desa o'shani teskarisini gapiraman men degan o'ylab o'ylamang nima desa teskarisini haqiqatdan shunday teskarisini gapiradi palonchi shunday deb desa yo bekor gap u deydi yo' o'sha gapirgan gapi haqqa to'g'ri agar shayton gapirsa ham haqni gapi bo'lsa bu to'g'ri gapiribdi deyish kerakku o'sha joyini rasululloh aytdilarku shayton gapirganda abu xureyraga sodaqaka vahvakazub deb o'zi yolg'onchiyu lekin mana shu gapi to'g'ri mana bu inso bu yo'q nima desa ham teskarisini gapiraverish mana shu iymon keltirmaydigan bo'lib qoldi rasul nima desa u teskarisini gapiradi rasul nima qilsa o'shani teskarisini qiladi sabab nima uchun mana bu dard sababni ya'ni dardni sababi shu ular oldinda haqni yolg'onga chiqarganliklari uchun ular o'zi aslida rasul rasulni aytgan gaplarini yolg'on deb yurganlari uchun iymon keltirmaydigan bo'lib qoldi demak oyatda qalb bilan javob berishni tark qilishdan qaytarish bo'lyapti agar a'zolar bilan javob berib turishgan bo'lsa ham ya'ni muhim narsa nima qalb bilan javob berish a'zolar munofiqlarni a'zolari javob beraveradi mana munofiqlar kelardi besh vaqt namozga kelib namoz o'qirdi ular zakotlarini bergan sadoqotlar bergan rasululloh bilan ba'zan ba'zan xavf xatar yo'q deb o'ylagan joylarda jihodlarga chiqqan chekka chekkani solib ba'zan qochib ketib baribir yurgan aylanib o'sha atrofda iloji boricha ko'p xatarga o'zlarini urmagan yurgan baribir ya'ni badaniga qarasangiz ijobat qildi deb ko'rinadi lekin qalbi ularniki kofir edi shu ma'noni o'ylasak o'sha jumhur aytgan gapini vajhi shu vail bu oyatda boshqa sir ham bor qaysi oyatda aytyapmiz o'zi biz bilinglarki olloh taolo kishi bilan qalbini o'rtasini to'sib qo'yadi deganda boshqa sir ham bor u sir shuki alloh taolo insonlarga shariat qilishi bilan o'sha shariatga buyruqni o'rtasini jamladi va o'shanga buyurishdi bilan va, bilen, va val -imani bihi va qadar o'rtasini va unga iymon keltirish o'rtasini jamladi ya'ni olloh taolo shariat qilib unga buyurdi bu bir ikkinchisi qadar qildida o'sha qadarga iymon keltirishi mana bu narsa e, ikkita narsa فهي قلله لمن شاء منكم أن يستقيم سردا كم دا كم أجر استقامته ترشط لسا وما تشاءون إلا إن يشاء الله رب العالمين سر خلص النرس بوميد إلا رب العالمين خلص النرس بولادة وما تشاءون إلا إن يشاء الله رب العالمين بقدره قدر إن لمن شاء منكم أن يستقيم سردا نماكن لين أردس خلص دعندا olloh xohlaydi sizlardan kimni istiqomatda turishini olloh xohlaydi bu ham qadar o'zi ya'ni sizlardan kimni istiqomatda turishini olloh xohlagan bo'lsa bu qadar bu alloh taolo qadaran xohlasa inson istiqomatda tura oladi undan keyingi oyat ham o'zi shu va matashrobbil alamin sizlar xohlagan narsa bo'lmaydi robbil alamin xohlagan narsa bo'ladi deganda bu yerda hozir qadar haqida gap bu ham qadar ya'ni kim agar olloh xohlasa u odam zikr qila oladi ular zikr qilolmaydi illo olloh xohlasagina zikr qiladi olloh xohlasagina ollohni eslaydi olloh xohlasa namoz o'qiy oladi olloh xohlasa ilm o'qiy oladi va hokazo hokazo ya'ni alloh taoloni xohishi bu qadar bu qadar oyat mana shu ikkita ma'noni o'rtasini jamlayapti deyapti qaysi ma'nolar endi bu yerda hozir qanday chiqaramiz buni va yahulu baynal mar'i qalbihi alloh taolo kishi bilan uni qalbini o'rtasini to'sib qo'yadi deganda qanday qilib chiqaryapti hozir buyerda ikkita ma'noni chiqaringlar qanio'shanday yavali rasul bu shariat bu shariat shariat ya'ni lima shariat istajibu bu shariatga bo'lgan amir olloh shariat tuzdi va shariatga bo'lgan amrni qildi undan keyin valamu bu qadar bu ya'ni alloh taolo qadar qilsa bo'ladi olloh qadar qilmasa bo'lmaydi degani ya'ni oyat deganda faqat valamu emas istajibudan boshlab tushunamiz ekan istajibu lillahi va rasul bu sizlarga tiriltirgan narsaga chaqirsa tiriltirgan narsasi shariat chaqirsa o'shanga shariat bu ham istajibu bu buyruq o'sha shariatga bo'lgan buyruq bo'lyapti va keyingisi qadarga bo'lgan iymon va yahulu baynal mari qalbihi bu qadar qbu allohu alam ho'p faida jalila katta qoidaya foyda كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون الله تعالى تعالى يقول جهات جهاد قلند حالبوكي او سلرغا جدا هم يختر المغان نرسا يعني انسان جهات اولاده بالله balkim sizlar bir narsani yomon ko'rishlaring mumkin o'zi aslida u sizlar uchun yaxshi bo'ladi va yana balkim sizlar bir narsani yaxshi ko'rishlaring mumkin aslida u sizlar uchun yomon bo'ladi bo'ladiolloh biladi oqibatlarni nimani yaxshiligini yomonligini alloh biladi sizlar bilmaysizlar agar sizlar ularni yomon ko'rayotgan bo'lsanglar ayollarni sizlar balkim bir narsalarni yomon ko'rasizlar lekin alloh taolo unda ko'p yaxshiliklarni qiladi ya'ni bu ikkala ma'noda ham birinchi oyatda alloh taolo jihodga chaqirganda odamlar uni yomon ko'rdida keyin alloh taolo aytyaptiki sizlar yomon ko'rgan narsalar yaxshi bo'lib chiqadi keyingi oyatda ham xuddi shu ma'no sizlar yomon ko'rgan narsalar yaxshi bo'lib chiqadi deyapti mana bu narsa bizga juda ham katta bir hayotiy bir manhajiy foyda beradi hozir birinchi oyatda qarang bu g'adobiy quvvatni eng komili ko'rinishi bo'lgan uh, jihod haqida birinchi oyat ikkinchi oyat bo'lsa shahvoniy quvvatni eng komilligi bo'lgan nikohda <laughs> o'zi insondagi o'zi uchta narsa deyildiku o'sha quvvat 'adobiya quvva uh, shahvaniya keyin nima uh, quvva malakiya quvva birinchisi eng birinchisieng tavhid buni eng yomoni shirk quva g'in eng yomoni qatil quva shahaniyani eng yomoni zino alloh taolo buni bitta oyatda jamladi mana furqonda ya'ni zino qilmaydigan odam o'ldirmaydigan ollohdan boshqaga ibodat qilmaydigan odam o'ldirmaydigan va zino qilmaydigan deb jamladi degdiku bu o'shanday banda o'zini g'adobiy quvvati bilan dushmanga qarshi nima qilishdan qarshi chiqishni yomon ko'radi nima uchun o'sha narsadan o'ziga qo'rqqani uchun ya'ni hamma ham masalan hech kim ham yoqtirmaydi urush bo'lishini urushga borib qatnashib masalan nimalar bo'ladi vayrongarchilik bo'ladi odam o'zi tirik keladimi yo'qmi xudo biladi uni borgisi kelmaydi hech kim lekin bu yomon ko'rilgan narsa insonni hayotida ham o'lgandan keyin oxiratida ham bu yaxshilik ekan agar allohga toat qilib bajarsa va yuhibbul va inson bo'lsa yana yaxshi ko'radi kopirlar bilan bir sulh tuzib sen menga tegma men senga tegma deyishni yaxshi ko'radi ya'ni tinchgina yashaylik qo'y sen tegma menga men senga tegma deb tinch yashashni xohlaydi inson hamma shuni xohlaydi lekin bu narsa hadil bu yaxshi ko'rilgan narsasi insonni tirikchiligida ham oxiratida ham bu yomon ya'ni inson hayotida nima uchun musulmonlar hayotda mana yani shunday holatga kelib qoldi shu muadaa va mutaraka uchun qo'y qo'y biz tema biz senga tegmaylik sen bizga tegma deganda ular qarab o'tirmaydida chunki ularni kurni tabiati alloh taolo aytgani kabi ular hech qachon rozi bo'lmaydi millatiga ergashmagunizcha rozi bo'lmaydi agar kuch bo'lsa masalan hozir agar imkon bo'lsa masalan xitoy bizni mavronnahr diyorlarini imkon bo'lsa bir soatda qoldirmay olib qo'ysam deydi bu o'rtamizda kelishuv bor boshqa bor <laughs> qo'yinglar <laughs> sizlar <laughs> bizga tegmanglar biz sizlarga tiymay yashaylik degan narsaga ular hech qachon qaramaydi ular hech qachon qaramaydi shundoq olib qo'yishni xohlaydi lekin boshqa kuchlardan qo'rqqanligi uchun bu yoqda boshqa zararlar borligi uchun to'xtab turadi ular bizga rahmi kelgani uchun yo insof qilganligi uchun yo qo'y ular ham odam shu yerda yashayapti uni yeri boshqa bo'lsa biz nima qilamiz bizga yomonlik qilgani yo'qku o'rtamizda bir tog' bo'lsa biz bu yoqda yashayotibmiz ular u uyeqda yashayapti demaydi hech qachon ular ya'ni bu narsa kufrni tabiati shu hech qachon yani mana yahudlar masalan indamasangiz indamay yuraveradi degan emas bu ba'zi musulmonlar aytadi hamma ayb o'zimizda ularni achchuv'ini chiqarib qo'yganimiz uchun endi uh, ana shunaqa qilyapti o'zi aslida tinch edi hamma joy mana bunday nima qildida keyin noto'g'ri an qilib qo'yib ularni achchuv'ini chiqarib qo'ydik keyin bular yomonlashib ketib qoldi o'zi asli yaxshi edi degan odam kufrni tabiatini bilmagan odam masalan shayton qachon rozi bo'ladi odamlardan yaxshilik qilsangiz itoat qilsa odamlar qanchadir odam itoat qilib bersa bo'ldi mana shuncha aytganimni qilib yuribdi man, mani zino qilyapti aroq ichyapti men bulardan roziman bo'ldi bemalol endi yuraversin demaydi shayton u ig'vo qilaveradi ig'vo qilaveradi zalolatga ketgan odamni zalolatga tiqib toza narigi tomoniga o'tib ketishini xohlaydi o'shangacha ham zalolatga ketsa ham qo'ymaydi zalolatga ketsa ham oxiri kofir bo'lib o'lishgacha olib boradi bo'lmasa shayton to'xtamaydi mana bu dushmanni tabiatini inson bilsa ana o'shanda keyin alloh taoloni buyurgan buyrug'ini haqligini keyin ko'radi A biz bo'lsa o'sha narsani noto'g'ri bilib olib turib yo'q hamma ayb musulmonlarni o'zida asli u bechoralarda hech işte, nima nima yo'q bechoralar ham deb gapiradilar u bechoralarga ham qiyinda ular ham endi o'zidan qo'rqadi deb turib musulmonlarga berilishi kerak bo'lgan uzrni ularga berayotgan odam o'zi aslida tushunmagan e, johil odam bo'ladi bu ya'ni kufrni tabiatini bilmagan odam olloh taolo bizga nimani buyurgan bo'lsa bilingki o'sha yaxshilik bo'ladi olloh bizdi nimadan qaytargan bo'lsa bilingki o'sha narsa bizga zarar bo'ladi o'sha qaytarilgan narsani qilsak agar zarar bo'ladi masalan zinodan qaytardi zino tarqab ketsa nima bo'lyapti mana man odam yo'qolib ketyapti hozir masalan rossiyalarda g'arb diyorlarida odam yo'q hamma joy qariga aylanib qolgan qishloqlariga borsa deydi bir gala momoy chiqadi oldingizga o'ris momoychilar chiqadi qishloqlari bo'shab bo'shab qolyapti har yili million million bir milliondan odam kamayib boryapti masalan o'n yil o'n besh yilni ichida o'n million odam kamayib ketdi masalan odam kamayib ketyapti nima uchun shu zino tarqalganligi uchun o'sha din yo'qligi uchun odam kamayib ketaveradi bu buyoqda g'arbda ham xuddi shu ayni shu muammo yoki harom yeyish masalan cho'chqa go'shti yeyishi boshqasi aroq ichishi qarasangiz faqat va faqat zarar olloh nimaga ge buyurgan bo'lsa faqat yaxshilik va xuddi -ki, shuningdek kishi bir ayolni yomon ko'radi sifatlaridan bir sifat borligi uchun masalan bir ayolga uylanadida ha desa tozalik yo'q ekan deydida de, o'sha tozaligi uchun o'shani taloq qilib yuborishi mumkin yoki sog'ligi masalan yaxshi emas ekan deb undan ajralgisi keladi yomon ko'radi o'shani buni inson ushlab turishida inson o'zi bilmaydigan juda ko'p yaxshiliklar bo'ladi olloh mana shuni aytgan agar sizlar yoqtirmasalaring ham olloh o'shanda bir yaxshi yakışı, qiladigan yaxshilik bo'ladi masalan farzand bo'lishi mumkin u farzand kelajakda ularni shafoat qiladigan katta olim bo'lishi mumkin undan boshqa bir inson o'zi bilmagan bir yaxshiliklar bo'ladida va bir ayolni bir sifatlari borligi uchun yaxshi ko'radi uni ushlab turishida u odam uchun juda o'zi bilmagan ko'p yomonliklar bo'ladi yaxshilik uchun yaxshi ko'rgani uchun chiroyliligi uchun ushlab turadi ba'zan fohishalik qiladi o'sha chiroyli ayol bu erkak yaxshi ko'rganligi uchun kechiraveradi ham o'shani erkaklik g'ururi mo'minlik g'ururidan kechib dayus bo'lib o'sha ayolni ushlab turadi ha desa chiroylida deydi kecholmayman deydi o'sha chiroyi uchun inson qancha qancha pul sarflaydi o'sha chiroyini deb o'sha ayolni deb ota onasidagi oq bo'ladi farzandlari o'zi aka ukalaridan ajraladi odam bitta ayolni chiroyliligini deb turib qancha zararlar keladi odam bilgan bilmagan zararlari bilganlari ham bor bilmaganlari undan ko'p mana shu zararlar uchun zararlarga odam chidab shu narsaga o'taveradi demak ya'ni xulosa nima bo'ladiki inson bilmaydi vallohu alam va antum la talamun sizlar bilmaysizlar olloh biladi shuning uchun ollohga ergashsak to'g'ri ish qilgan bo'lamiz inson bir narsalarni yoqtirmasa ham olloh nima degan o bo'ldi olloh aytganini qilaman men desin ana shu odam oqibati o'shaniki xayrli bo'lib oqibati barakali bo'lib chiqadi masalan inson xuddiki uni xoliqi sifatlagani kabi o'zi asli insonni tabiati zolum jahul ekan innahu kana jahula dedi alloh taolo zolum degani ko'p zulm qiluvchi jahul degani oqibatlarni bilmaydigan johil inson o'ziga zarar bo'ladigan e, yoki foyda bermaydigan narsalarga o'lchovni unga insonni o'zini moyilligi va o'zini muhabbati va nafrat va yomon ko'rishini me'yor qilib olishi to'g'ri emas ya'ni inson nimani yoqtirsa o'sha yaxshi foydali nimani yoqtirmasa u zarar degan me'yor noto'g'ri mana shu me'yordan inson adashyaptida hozir <laughs> masalan man g'arbni nimasida inson tabiati tushagan hamma narsani ular <laughs> ruxsat berdi inson tabiati tusagan hamma narsani nima qilging kelyapti zino qilging keladimi qiz <gız> bola bo'lsa sen o'g'il bo'lging kelyaptimi o'g'il bo'lsa qiz bo'lging kelyaptimi bu jinni savollarda endi bular masalan g'irt aqlsiz odamlar ular o'zlaricha biz psixologmiz deydi biz inson tabiatni uh, insonshunosmiz biz ruhshunosmiz degan odamlar aslida shaytonni askarlari ular kalla ishlamaydigan bir foyda zararni bilmaydiganlar ana endi insonga foyda bo'lsin deb turib nimani yaxshi ko'rsa o'sha narsaga ruxsat beraylik nimani yaxshi o'ynaging kelyaptimi o'yna o'qiging kelyaptimi bo'ldi o'qima ovqat yeging kelyaptimi ye uxlaging kelyaptimi uxla xohlagan narsangni qil musiqa eshitasan xohlasang yalangoch yur ko'chaga chiqib hech kim seni qaytarishga haqqi yo'q qaytargan odam seni insoniylik huquqingdan cheklagan bo'ladi mana bu senga zulm qilgan bo'ladi deb bolalarni o'shanday tarbiya berayotgan odam bu qip qizil ya'ni shaytonni askariga aylantirib qo'yyapti bolani havoyi <hawaii> nafsiga quliga aylantirib qo'yyapti bolalar o'zi asli mezon noto'g'ri chunki inson o'zi asli tabiatan inson johil inson o'ziga o'zi zulm qiluvchi bu narsani o'zlari ham bilyapti masalan ovqat yegisi kelsa yeyaversa yeyaversa odam nima bo'ladi yegisi kelsa faqat yeyaversa odam nima bo'lyapti hozir mana semirib ketib qorin katta bo'lib ketgan kasalliklar demak badanni qiynash kerak ekan ovqat yemasdan badanni qiynab o'sha qancha qiynasa badan shuncha sog'lom bo'lar ekan qancha masalan sport qilsa sport qilish degan qiynash degani badanni badanni qancha qiynab yursa shuncha badan sog'lom ekan yaxshi bo'lar ekan xuddi shunday ekanda qoida shu odamni qanchalik masalan nimada ushlasa tartibda ushlasa shuncha yaxshi aula bo'lsa tartibdan chiqarib yuborishni xohlayapti ana bu bilan hayot tamoman e, og'dot tundar bo'lib ketdi hamma joyda balil miyaru ala dhalik, balki bu narsadagi me'yor o'lchov olloh unga ixtiyor qilgan va olloh buyurgan va qaytargan narsa bo'lishi kerak narsalarni mutlaqo eng yaxshisi olloh taologa toat qilish zohir va botinda ya'ni ollohga hamma tomondan ollohga toat qilishda bo'ladi va mutlaqo narsalarni eng zararlisi zohiru botinda ollohga osiy bo'lish masalan inson tabiati aroq ichishni yaxshi ko'radi aroq ichib ichib nima bo'ladi odam birorta obro'yi qolmaydi na farzandni oldida na xotinni oldida na qo'ni qo'shnini oldida xudo andani oldida u alkash aroq ichadigan odam obro'yi qolmaydi uni aqli qolmaydi uni pulida baraka qolmaydi ish ishida baraka o'nim bo'lmaydi nimaga erishdi masalan aroq ichib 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 odam nimaga erishdi qarasangiz bir alkash bo'lib hech narsasiz bo'lib qolgan odamligini ko'rasiz hayotida nima topding sen desa bir narsani bir ko'rsatib beradigan ishi bo'lmaydi u odamni agarda ollohni toatini ollohni ubudiyatini ollohga xolis bo'lib qilsaolloh taolo u odamga joriy qilayotgan har bir narsa odam yomon ko'rgan narsalari odamga yaxshi bo'lib chiqaveradi ya'ni olloh insonni ustida ixtiyor qilgan olloh uni ustida joriy qilayotgan narsalar odamga nima yaxshilik bo'lib chiqaveradi agar ollohni toatidan va ubudiyatidan inson ajralsa insonga yaxshi ko'ringan hamma narsasi oqibati unga yomon bo'lib chiqaveradi ya'ni inson yaxshi ko'radi xuddi g'arb hayoti inson yaxshi ko'radi zinoni oqibati yomon bo'lib chiqaveradi o'zlaricha de, demokratiya degan narsani chiqardi aslida o'sha demokratiya degan narsa noto'g'riligi uchun o'zlari ham demokratiyani qabul qilmaydi demokratiya degani xalq hukumati bo'layotgan bo'lsa ular o'sha demokratiyani eng imomlarimiz degan odamlar ham u xalqni xohishiga qo'yib qo'ymaydi unda bir bir toifa odamlar bor o'shalar boshqaradi aslida o'zi aql shuni taqozo qiladi odamlarni aqlli odamlar boshqarishi kerak xalq o'ziga o'zi qo'yib bersangiz hamma har narsa deydi kimdir uni qilaylik deydi kimdir buni qilaylik deydi odamlar o'rtasida katta to'poalang chiqadi buni ular yaxshi biladi faqat bu demokratiya degan narsani kirgizish bu o'zlaridan boshqaga boshqa xalqlarni qul qilib olish uchun xalqni qo'zg'ab ko'tarish uchun odamlarga bir nima xuddiki lenin ishchi dehqonlarni nima qilib tashviqot qilib provokatsiya qilib sizlarni haqlaring berilmagan sizlarga mana bu nima bilan e, podshohlar bilan cherkov ahli birlashgan holda qonlaringni ichib kelyapti degan narsani singdirdi odamlarga xalq qabul qildi buni to'g'ri edi gapi ya'ni xalqni mazlumligi to'g'ri edi o'sha narsani ularga singdirib odamlarni ko'tardida mana chor rossiyasini butun nimani Iı, tagi tuvi bilan yiqitib o'zlari keyin boshqa bir hukumat qurdi o'sha qurgan hukumatida o'sha leninni qurgan hukumatida ishchi dehqonlar boshqardimi xalqni ishchi dehqon butun xalq qulga aylandi hamma odam boshi paxta terishdan boshi mehnat qilishdan chiqmadi hamma narsa cheklangan boshni ko'tarish mumkin emasedi chekkaga chiqish mumkin emas edi chet elni xabarlarini eshitish chet elga borib kelish u katta bir masala edi u nechta kigibini nimasidan o'tib u odam borib chekkaga chiqib kelgandan keyin ham tilingni tiyib yurasan birorta bir siyosatga teskari narsan gapirmaysan deb nechta tarbiyani o'tib qo'rqib kelgandan keyin ham gapirolmay yurgan odamlar ko'rgan yaxshiliklarini butun axborotlarda ham ko'rsatsa chet elda butun ocharchilik bo'lib yotibdi afrikada mana bunday ocharchilik'lib yotibdi lekin bizda bo'lsa to'y tomoshalar karnay surnaylar bo'lib yotibdi degan narsalar ko'rsatiladi ko'rsatilib kelgan to'g'ri yutuqlar ham bo'lgan lekin demoqchimizki o'sha ishchi dehqonlar boshqargan yo'qda xalqni xalqni ishchi dehqon boshqarishi o'zi noto'g'ri narsa o'zi xalqni o'sha tajribali aqlli odamlar boshqaradi buni ular biladi o'zlari bu narsa ya'ni bu juda kerakli gap hozirgi aytilingan narsada masalan inson o'zi xohlagan narsasi yaxshi bo'lib chiqavermaydi odamga insonni o'zini xohla nimaki inson xohlasa istagan narsasini qilsa demak yaxshi bo'lyapti de. olloh nimani istasangiz shuni beraversa demak olloh yaxshilikni beryapti degani emas bu yoki sizga yomonlik kelib qolsa olloh sizni yomon ko'rar ekan sizga yomonlik bo'lyapti degani de emas bu oqibati bilan hamma narsa xotimasi bilan oqibati bilan bo'ladi bir odamni puli ko'p bo'ldi degani demak olloh buni yaxshi ko'rar ekan mansabga chiqdi degani bu olloh juda yam yaxshi ko'rib ko'r ekan buni farzandi ko'p bo'ldi degani olloh buni juda judayam yaxshi ko'ra ekan degani emas bu u farzandlar ertaga balo bo'ladi uni ko'chaga chiqib haydab xor qancha azob o'sha tarafdan keladi keladi o'sha mansabidan pulidan bola chaqasidan xotinidan o'zi o'shalar uchun kuyib yonib yurgan shaxslar tarafidan bunga azob keladi ularni mollari bola chaqasini ko'pligi sizni ajablantirmasin olloh ularni mana shu bilan azoblamoqchi demak bu azob bo'ladi inson buni tushunmaydi toki azobga tushgandan keyin keyin biladi e siz umrimni betayin narsaga o'tkazibman ekan deydi kimdiki agar robbisini tanishi agar sahiy bo'lsa to'g'ri bo'lsa va uni ism sifatlarida tushunchasi to'g'ri bo'lsa aniq biladiki e, insonga yetadigan yomon ishlar va qiyinchiliklar ya'ni uni boshiga tushadigan qiyinchiliklarda insonni manfaati va foydalarini bir turlari bor ekanki insonni ilmini va fikri faqat o'sha qiyinchiliklar bilangina ya'ni uni ilmini va uni fikrini uni inson hisob kitob qil olmaydi ya'niinsonni ilmi va fikrlashi uni hisob kitob qila olmaydi ya'ni shunchalik katta foydasi borki inson uni hisob kitob qilolmaydi ya'ni hozir buni ko'p misol qilamiz insonni badanidagi sog'lomligi qiyinchilikda ekan ya'ni bu nima deganiki ovqatga chidab yurishi ovqatsizlikka chidab yurishi qanchalik chidab yemay yursa shunchalik rohat qilib yurar ekan odam aslida odamni aksari nimada deb o'yladi maishat yemoq ichmoqda shuning uchun ham mana podshohlarni yoki katta katta boylarni dasturxoniga qarasangiz o'n besh xil yigirma xil ovqat olib kelingan butun qizil ikra qora ikra baqlajon ikrasi deganday hamma narsani er, taxlab tashlagan bo'ladi o'sha bilan rohat qilaman deb o'ylaydi odam lekin aslida yemaslik foydaligini endi bildi buni kofirlardan o'rganyapti hozir musulmonlar xuddi shunday boshqa narsalar ham xuddi shunday insonni qanchalik agar o'sha cheklasa qanchalik qiyinchiliklari kelsa o'sha narsa ya'ni bu deganiki ollohni bergan qiyinchiliklar degan yani, odam o'ziga o'zi qiyinchilik tug'dirib olsa emas balki bandani o'zi yoqtirmagan narsadagi foydasi yaxshi ko'rgan narsasidagidan bir qancha katta bo'ladi vamatu masol odamlarni masolihlarini foydalarini eng kattasi o'sha nafslar yoqtirmagan narsalarda bo'ladi xuddiki uni zararlarini ommasi va uni halokat sabablarini ommasi yaxshi ko'rgan narsasida bo'lganday inson ovqat yeyishni işte yaxshi ko'radi bunda zarar zinoni yaxshi ko'radi <laughs> tamom zarar <laughs> inson dars qilmay yurishni ma'rifatsiz bo'lishni yaxshi ko'radi ko'cha changetib yurgisi keladi bu ham zarar <laughs> uxlashni yaxshi ko'rsa uxlash zarari tabiatga qarab ko'rsangiz inson yaxshi ko'rgan hamma narsa oqibati zarar bo'ladi yaxshi ko'rgan narsasini oqibati zarar bo'ladi fanzur ila jannati jannat bil fallaha mana qarang misol uchun dehqonchilikdan xabardor bo'lgan tajribalik kishilardan biri bir bog' ekyapti o'shani qilayotgan ishiga qarang bog' ekyapti ko'chat ekyapti jannatan bu bir bog'ni ekdi ko'chatlarini va uni endi qarab turibdi sug'orish bilan uni isloh qilish bilan hatto daraxtlari meva berguncha unga qarab turadimi qarab turadi endi unga uni oldiga keladida uni qarasangiz uni haligi nimalarini qo'shilgan joylarini ajratadi va shoxlarini uni kesadi bilgani uchunki agar shu holatda qo'yib qo'ysa mevasi yaxshi bo'lmaydi daraxtni ekib qo'yib shunday tashlab qo'yadimi yo qirqib turadimi o'sha qirqishi daraxtni qirqishi nima bo'lyapti bunga daraxt uchun endi daraxt yig'lasa kelib turib qirqib ketyapti mana bitta shoximni qirquvdi kecha kelib mana tepalarim qirqib ketdi aralab tashlayapti bu yoqdan qarasangiz bitta katta katta shoxlarni toklar tok uzum toklarni masalan qilgan dehqonlar nima qiladi qanchalik ko'p yulsa barglarini shuncha mevasi yaxshi bo'ladi xomtoq qilmasangiz u uzum puchuq bo'lib turib hech narsa bo'lmaydi uzumni agar uzumni qirqmasa shoxlarini qirqib turmasa u hech narsa Fayu, buni mevasi yaxshi bo'lgan bir daraxtlardan uni nima qiladi ko'chat o'tqazadi bunga nima qiladi ko'chat nima deyiladi payvand uhm, payvand uhm, pa qiladi uhm. uni o'sha -oh bog'laydi unga hatto biha hathatto o'sha boyagi yaxshi bo'lgan meva bilan bu qo'shilib nima birlashsa va atat samarataha mevasini berishni boshlasa yana keladida uni keyin uyoq bu yoq'idan qirqishni boshlaydi yana o'shandan keyin ham qo'yib qo'ymaydi va qo'ymaydihaligi zaif shoxachalarni kesib tashlayveradi quvvatini olib qo'yadigan masalan tagidan yana masalan haligi giloslarni tagidan g'ujja g'u'ja bo'lib chiqadiku o'shalarni kesib turmasangiz tepaga kuchdan bu olib qo'yadi masalan yoki mevalarni yagona qilinadi masalan dehqonchilik qilganlar bormi yagona qilish nima degani yagona <laughs> yeah. degani yagona degani o'zi bittalik uh, atrofidagilarni masalan o'n santimetr narsasiga qarab yigirma santimetr yoki yarim metrda bittadan qoldirib kerak bo'lsa orasidan yulib chiqmasangiz mana ularni yulmasangiz mana u samara bermaydi demak alloh taolo sizni atrofingizdan shunaqa sizga kerakli narsani yulib tashlashdan sizga nima bo'lyapti foyda bo'lyapti xuddi soch o'sib ketsa sochni olish tirnoq o'sib ketsa tirnoqni olish yoki boshqa odam badanlarini tozalash masalan foydali bo'lgani kabi xuddi shunday hayot inson uchun nimasinidir olib yulib turishi kerak odamni va <laughs> yuziquha <laughs> alamal qatil vau odamga u haligiga meva daraxtga bu kesish alamini va temir alamini torttiradi o'sha daraxtni foydasi uchun va kamoli uchun o'sha daraxtni o'ziga foyda bu samaratua uni sama mevasi e, podshohlarni hozirligida bo'lishga yaroqli bo'lish uchun uni mevasi shirin bo'lgandan keyin u meva uzib oborilib podshohlarni dasturxoniga tortiq qilinadi o'sha podshohni dasturxonida turish uchun u bir necha marta kesilishi kerak u yoqda keyin yana shu qo'yib qo'ymaydi va o'sha o'zini tabiatini sabablari bilan har vaqtia suv ichishga qo'yib qo'ymaydi ya'ni mevani ekkan dehqonlar biladi masalan dehqonchilik qilyapman degani tagidan suvni oqizib qo'yish degani emas bu u suv quritib sarg'aytirib qo'yadi ha deb suv oqaversa meva o'zini kuchini yerdan o'zini samarasini ololmaydi shuning uchun dehqonlar uni suv satib suvsatib chanqatib chanqatib sug'oradi ana shu paytda chanqab turgan paytda suv kelsa shunaqangi qop qora bo'lib yashnab ketadi mevala bir qarasangiz chanqatadi bir qarasangiz sug'oradi va unga suvni doimo qo'yib qo'ymaydi agar bu narsa uni o'shani barglariga yaxshiroq chiroyliroq bo'lsa ham va o'sishi tezroq bo'lsa ham masalan aytaylik barglari yaxshi bo'lib ketishi mumkin suv bilan ba'zi ekinlarniki ba'zilar <laughs> sarg'ayib qoladi suv oqaversa ba'zilarini o'simliklari o'sishi tez bo'lishi mumkin lekin unga mevaga bo'lmaydida uni meva olish uchun uni chanqatish kerak keyin mana bu bilan barglar bilan ziynatlangan barglarga keladida undan ko'pini olib tashlayveradi xom xomtok qilganlarni ko'rasiz dehqonlar <laughs> tokni bargini deyarli yulib tashlaydi bir <laughs> yakkam dukkam uyoqda bu yoqda barglari qoladi an shuni yulsa keyin nima bo'ladi uzum yaxshi bo'ladi uzum ham g'ujja bo'lib uzum solgan bo'lsa uni uyoq bu yog'idan qirqib chiqadiki ertaga hosil bo'lgandan keyin daraxtni kuchi yetkazib berolmaydida o'sha haligi uzum puch bo'lib qoladi ana shu uchun o'sha beradigan hosil yaxshi bo'lishi uchun qanchadir hosiln nima qiladi bir xillar masalan endi g'o'ra bo'lgan narsani yarimlarini to'kib tashlaydi urib urib to'kib tashlaydi buyog'i katta bo'lishi uchun man gilosni ko'rgansizlar qanday qirqadi giloschilar hamma atrofidan qirqib chiqib shoxlarini qirqadi bo'yini qirqadi inini qirqadi bir kichinagina daraxtcha bo'lib qoladi lekin hosili ko'rasizlar katta katta bir ajoyib bir hosil bo'ladi agar uni shu turishda qo'yib qo'ysangiz daraxti o'zi da bo'lib ketgani bilan mevasi aytarlik samarali mana bu ziynat uni mevalarni o'rtasini va uni pishib komil bo'lishi va uni barkamol bo'lishini o'rtasini to'sib qo'yadi xuddiki mana uzum daraxtiga o'xshagan aynan shuni aytibdilar <laughs> mana shu kabilar bu bog'bon uni uzum daraxtini bo'laklarini temir bilan kesadi hadid degani o'sha toqqaychi bilan bolta bilan yoki o'sha arrasi bilan arralab kesib olib tashlaveradi undan ko'p ziynatlarni olib tashlaydi nima uchun aynu maslahatiha bu o'sha daraxtni ayni foydasi shu o'shani kesish u daraxt xursand bo'lsin deyiladi agarda u agar sezadigan bo'lganda edi idrokli hayvon kabi agar daraxt agar idrokli bo'lganda edi o'ylardiki bu narsa meni buzib ketyapti bu bog'bon degani jonimga tegdi har kuni kelib qirqqani qirqqan atrofimdan der edi va unga zarar beryapti deb o'ylardi balki bu nima ayni foyda bu xuddi shunday qarang yana bitta misol mehribon bolasiga mehribon uni bolani foydasini biladigan ota ya'ni ota bolaga mehribon ota uni to'g'ri o'sishini ta'minlab bergan ota bo'ladi u bolasi nima desa yaxshi ko'rsa bolaga hozir qo'yib bersangiz kola ichaman deydi faqat o'sha haligi so'radigan tishini chiritibyuboradigan haligi bemaza nima borku qand o'shani bersangiz og'ziga uni ustidan kolani ichirsangiz otam meni yaxshi ko'ra ekan deb o'ylaydi de. keyin nima bo'ladi bola hozir mana bolalarga qarasangiz ikki yosh uch yosh to'rt yosh bolalar og'zida tishini sog'i yo'q chirib ketgan bolalarni og'z tishlari nimadan shu o'sha ota ona u bolani yemoq ichmog'iga yaxshi qaramaganligi uchun o'sha foydasini bilmaganligi uchun masalan bizni davrimizda unaqa narsa bolada tish og'rig'i degan narsani bilmaydi hech kim tish doktori ham yo'q edi masalan qishloqlarda hec h tish doktori yo'q o'sha şey narsaga zararli narsa bo'lmagan hozirgi kunda mana bunaqangi ximikatlar har xil bo'mag'ur narsalar ko'payganidan chirib ketdi bolalar tishlari A, ota o'sha farzandini nimasini foydasini bilgan ota ona o'shanga yo'l qo'ymaydi agar uni foydasini undan e, buzilgan qonni chiqarishda deb bilsa uni terisini nima qilib tinnab tomirlarini kesib unga qattiq azob beradi mana hijoma qilish hijoma qilayotgan odam bu qong'o'r odammi u odamlarni qonini so'radigan chiqaradigan yoki odamlarga xizmat qiladigan mehribon odammi agarda agar uni shifo topishi uni a'zolaridan bir a'zoni kesib tashlashda deb bilsa o'shani kesib tashlaydi xatna qilish kabi masalan xatna qilish bola uchun foydalimi xatna qilmasa bo'lmaydi o'sha bolani xatna qilishdagi holatini ko'ring bola chirqillab yig'laydi bola dada desa dadasi qo'lini bosib o'tiribdi amakisiga qarasa amakisi oyog'ini bosib o'tiribdi ona desa onasini o'zi olib kelib qo'liga olib kelib topshirgan usta kelib turib uni ki boyagi qatna qilib kesayotgan paytda dodlaydi atrofdagi hamma odam zolim hammasi bu odam uchun vahshiy bir odamlar bo'lib ko'rinadi lekin oqibati jihatidan bular bunga yaxshilik qilyaptiku bu bolaga katta odam ham xuddi shu yosh bolani bittasi kattarog'i u o'sha qatna qilinadigan holatda musibat kelgan paytda dodlaysiz bu menga zulm bo'ldi meni haqqim qirqildi deysiz lekin aslida olganda yaxshilik bo'lgan bo'ladi kullu bihi bularni hammasi bolaga rahmat bolaga mehribonchilik an agar ota ko'rsaki bolaga sovg'a berishni to'xtatishda bo'lsa foydasi sovg'a bermaydi va unga ko'p hamma narsani berib tashlamaydi masalan mana boylarni bolalariga nima desa olib kelib beravergandan keyin hech nimani qiziqi qolmagan bir o'qitishni iloji ham yo'q ua bir narsaga qiziqtiray desangiz masalan muallimidan ko'ra yaxshiroq narsasi bor uni telefon desangiz oxirgi markasi uni qo'lida turibdi bir joyga olib boray desangiz borayotgan joy qolmagan hamma narsa bor hech narsan narsani qizig'i qolmagan o'sha narsani bolaga ha berib tashlavermaydi nima uchun bilgani uchunki bu narsa bolani buzilishiga aynib ketishiga katta sabab bo'ladi bu va xuddi shuningday ko'p bolani o'zi shahvati bo'lgan o'zini erkiga qo'yib qo'yish bo'lgan narsadan qaytaradi uni unga parhez bo'lish uchun va unga foyda bo'lishi uchun unga baxillik qilib emas yema deydi mana bu narsani yema deb bolani qo'lidan tortib olib qo'yadi ota onasi unga foyda xuddi shunday ahkamul hakimin arhamur rohimin qilgan ishi bizga xuddi shunday yoki bundan ko'ra kattaroq chunki ota ona bir narsalarni foyda bo'ladi deb o'ylaydi aslida foyda bo'lmasligi mumkin u narsa lekin qilgan ishini foyda deb qiladi shunda gap alloh taolo bir narsani foyda bo'ladi deb o'ylab keyin uni aksi chiqadimi yo'q shuning uchun ham ulamolar aytishadi ba'zilari agar meni otam hisob kitob qilsinmi qiyomat kunida otang hisob kitob qilsinmi olloh hisob kitob qilsinmi desa me men ollohni tanlayman chunki olloh menga otamdan ko'ra rahimliroq degan olloh rahim zot vah arhamur rahimin robbul alamin akromul akromin alloh taolo insonga faqat va faqat yaxshilikni xohlaydi